Ma'lumki, O'zbekiston seismik jihatdan faol hududda joylashgan bo'lib, kuchli va sezilarli zilzilalarning bo'lib turishi tabiiy hol sanaladi. Shu boisdan aholining barcha qatlamini sodir bo'lishi mumkin bo'lgan zilzilalardan to'g'ri harakat qilishga tayyorlash uchun Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi huzuridagi Fuqaro muhofazasi instituti tomonidan Zilzila Mobile ilovasi ishlab chiqildi. Mazkur ilova haqida batafsil ma'lumotlar navbatdagi lavhamizda. Mana shunday holatlarni oldini olish maqsadida zilzila mobil ilovasi yaratildi. Xo'sh, ilova qay tartibda ishlaydi? 3 tilda mobil ilovadan foydalanish ko'nikmasi hosil qilinadi. O'zbek, rus hamda ingliz tillarida. Zilziladan oldin, zilzila vaqti va zilziladan keyingi harakatlar hamda qo'shimcha ma'lumotlar degan rukun yaratilgan bo'lib, unda zilzilaga ruhiy tayyorgarlik, zilzilaning kelib chiqish sabablari, O'zbekistonni seismik rayonlashtirish xaritasi kuchli zilziladan keyin birinchi yordam ko'rsatish tartibi joylashtirilgan. Ilovaning har bir ruknida aholi 4 qatlamga, ya'ni ta'lim muassasalarida ta'lim oluvchilar, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohasida band bo'lgan va band bo'lmagan aholi hamda turistlar va O'zbekistonda istiqomat qilayotgan xorij fuqarolariga bo'lingan. Ma'lumotlar esa nazariy, video va audio tarzda joylashtirilgan. Qo'shimcha ma'lumotlar ruknida kuchli zilziladan keyin aholiga birinchi yordam ko'rsatish tartibi keltirilgan bo'lib, zilzila oqibatida u agar jabrlanadigan bo'lsa, unda turli xil demak talafotlar kuzatiladigan bo'lsa, masalan, hushidan ketish holatlari, qon ketish holatlari, oyoq yoki qo'l joylardagi sinish holatlari yuzaga keladigan bo'lsa, qanday qilib mutaxassis kelgunga qadar birinchi yordam ko'rsatish tartibi oddiy va sodda tilda xalqimizga tushuntirilgan. 2 yil mobaynida ilovani ishlab chiqishda, uning ilmiy asoslarini yaratishda 10 dan ortiq ilmiy xodimlar, yetakchi va yosh olimlar ishtirok etishgan. Shuningdek, ilovaga yangi ma'lumotlar kiritib borish ham rejalashtirilgan.